Эта особа способна на все. Oyijon, Всех к oyijon. себе переманила. Katta bo'lsam, meni ham beshta xotinim bo'ladi. Никому нельзя Ha, доверять. ha, beshta xotiningiz nima ish qiladi, bolajonim? Что значит неделя? Birinchisi Это долго. ovqat Работай qiladi, быстрее. ikkinchisi uy supuradi, uchinchisi esa ko'chalarga suv sepadi, Больше времени нет. to'rtinchisi esa oyog'ingizni bosadi, Должна быть готова beshinchisi завтра. esa yelkangizni Иначе uqalab я qo'yadi. не ручаюсь за твою Bolajonim, жизнь. beshta xotiningiz bo'lsa, kech bo'lganda siz qaysi biri bilan uxlaysiz? Men hech qaysi bilan uxlamayman, oyijon, faqat siz bilan uxlayman. Voy, o'zim aylanib ketding, mani mehribon bolam. Ha, bolajonim, Госпожа. ha, siz man bilan uxlasangiz, ha, xotinlaringiz kim bilan uxlaydi? Dadam bilan uxlaydi. Ey mehribonim, meni ham o'ylaydigan odam bor ekan. Точно, как я хотела. Bolani ko'ngliga qarshi chiqish bolani tarbiyasini buzadi.